Assalomu alaykum, Lafruz Butik kuzatuvchilari, bizga katta assortimentda tovarlarimiz yetib keldi. Qizlar, katta assortimentda kelinchak qizlarimizga sarpoga bunaqa двоечка larimiz kelgan, har xil ranglari bor. Bemalol kela olasizlar. Juda ham ko'p yangiliklarimiz yana yo'lda kelyapti и hozir ham kelgan. Qizlar, Duruxan premium mahsulotlarimiz ham bor. O'zimiz sinab ko'rib, keyin sotuvga qo'yganmiz. Качество si, bambuklari ham bor, juda ham zo'r. Bemalol kela olasiz. Manzilimiz, qizlar, Andijon, Eski shahar, Devonovoy masjidi yonida. Barcha ayol qizlarimizni Lafuz Butik magazinimizda kutib qolamiz.